Birlamchi suhbatni qanday o'tkazish kerak? Birlamchi suhbatni hamma keladiganlarni bir kunga chaqirishingiz kerak. Vaqtni ekonom qilish birinchidan, vaqtingizni rejalashtirish uchun ikkinchidan, uchinchidan konkurentsiya borligini ko'rsatishingiz kerak. Faqat men ekanman, u olsayam mani oladi, olmasayam mani oladi degan tushuncha emas. 10 ta 15 ta mana shu o'tiribsizlar. Hammanglar bir kun chaqirdim, ishga olaman. Qanaqa tasavvur paydo bo'ladi? Betga kirish qiyin ekan, talab katta ekan. Kiraman deydiganlar nima deydi? Ko'p ekan. Men bo'lmasam boshqasi mana 1000 ta odam bor ekan degan strax patere paydo bo'lishi kerak. Unda strax paydo bo'lishi kerak. Lijbi shunga harakat qilish kerak, yaxshi ekanligini ko'rsatishga nima? Siz aytganingizni qiladi-da o'shanda. Garchi aytsam anaga qo'limga qo'nadi deydi-yu. Agar shunaqa strax patere sazdavat qilmasangiz, u diktovka qilish boshlaydi. Menga bunaqa bering oyligimni, menga sharoitim bunaqa bo'lsa, menga unaqa bo'lsin degan nima? Diktovka. Usloviyalarni qo'yish boshlaydi. Siz bor imkoniyatingizdan unga usloviya qo'yishingiz kerak. Hozirgi sharoitingiz kichkina kompaniyami? Hozirgi sharoitingizdan kelib chiqib, usloviyani berishga siz aytishingiz kerak-da. U diktovka qiladigan bo'lsa bo'ldi, uje berdingiz yani pozitsiyani. O'shaning uchun hammani bir kunga chaqirish kerak. Bir soatga chaqirsangiz, o'sha paytda o'tirganda nima qiladi? Bitta-bitta suhbatga chaqirishda anketa yana to'ldirtirasiz. Anketa. Anketa sizga o'sha rezyumeda kerakli savollarni anketaga joylashtirasiz. Qatta turadi, necha yoshi, nimalarni biladi, qanaqa oilaviy holati qanaqa, aynan siz nima uchun sizni kompaniyangizga tanladi, e'lon nimasi qiziqtirdi unga? Bir xili uyimga yaqin ekan deydi. Bir xili oyligi zo'r ekan deydi. Menga kollektiv qiziq deydi. Odamlar bilan ishlashingizni kompaniya eshitdim, ko'p joyda mashhur ekansizlar deydi. Tushunasizmi? O'sha joylarda siz ahamiyat berasiz. Ahamiyat uyimga yaqin deydiganlar o'zi sharoit uchun kelayotgan bo'ladi. Sharoit. Sharoit uchun kelayotganlar sizga qoyillatib nima? Ish beradiganlar toifasiga kirmaydi. Kamdan kam o'sha sharoit faqat oylik pul uchun kelganlar qoyillatib yana 5% ga qabul qilib bo'lmaydi ularni, umuman qabul qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun sizga 5% uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, u uje faktorlar sizda uje atpadayd bo'lish kerak. I birlamchi suhbatni kim o'tkazadi? Nima qiladi HR? Birlamchi suhbatni haqiqatdan HR o'tkazsa, agar HR yo'q bo'lsa, rahbar o'zi HR bo'lsa, rahbar o'tkazadi. Odatda katta kompaniyalarda nima qiladi? HR o'tkazadi. Hammani bir kunga chaqiradi. Qo'liga anketa beradi, keyin bitta-bitta kirgizadi. Bitta-bitta kirgizganda birinchi qiladigan ishi u bergan rezyume bilan to'ldirgan anketani solishtiradi. Agar o'zi to'ldirmagan bo'lsa rezyumini, qo'shib chatib ko'paytirgan bo'lsa, anketada yoza olmaydi uni. Birovlar to'ldirib bergan bo'lsa bir xil chiqmaydi u. O'sha yerda o'zi filtr boshlaydi o'sha. Qilasiz bu yolg'on qo'shganligini, ko'pirtirilganligi aniqlanadi. Uje yana bitta filtrdan o'tkazgan bo'lasiz. Tushuntira oldimmi? O'shaning uchun har doim HR vazifasi sizda haqiqiy rezyume bilan haqiqatdan anketadagilar bir xil ekanligini filtrlab berish kerak. Bo'lmasa siz bilmasdan anketa anusiga rezyumesiga uchastir zo'r ekan deysizda, uje noto'g'ri filtr noto'g'ri bo'lgan bo'ladi. Keyingi filtr kim o'tkazish kerak ikkinchi suhbatda? Deylik HR bor. HR bor. Kompaniyada rahbar ham bor. Master o'tkazadi. Ha? Master kim u master? Mutaxassis. Ya'ni ikkinchi suhbatda endi siz HR uni insoniylik shaxs sifatida aniqlash kerak. Psixologik savollar berib, uni o'sha holatini, psixologik holatini, oilaviy holatini, o'sha maksimal u kelajakdagi nimalarni xohishini bilib, HR sizga faqat shaxs sifatida aniqlashtirib bera oladi. Uni ko'nikma, bilim, malakasini aniqlab bera olmaydi. U mutaxassis emas u HR, to'g'rimi? U buxgalter emas, u finansist emas, u marketolog emas, u sotuvchi emas HR. Xodimlarni boshqaradigan. Addel kadr deymiz-ku. Abdel kadr. Odatda endi kichkina kompaniyada hammasi rahbari o'zi bo'ladi.